Xabarim olmaysan. Men bularni ko'rish. Qanaqa minat? Tamom minat bu. Kelinglar qay. Kelinglar. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Assalomu aka. Va alaykum assalom. Yaxshimi, sana oling yaxshimi? Yaxshimi. Yaxshimi? Xudoga shukr. To'y qona qilibsan qilsanlar? Baraka topsin bu to'yirjon. Ko'p yaxshi ochada bu. Mana hamimizga ko'pchilik bo'lamiz mana. Avaki qani? Qo'llar ochinglar. Bahar aka omin qiling. Assalomu alaykum. Gulboy. Bu yoq ana bu yondan o'tsan. İki yonni vakili, iki yoq nimaga o'tiradi? Nima dedingiz? Nima dedingiz men? Amin. Ha ilohi amin. Tinch sog'lik bo'lsin. Nima niyat qilsak niyatiga erishaylik. Hamma vaqt sog' salomat bo'laylik. Ana ham bugun chiroyli bayram qilib, bazm qilib, qolabachalar bir diydorlashib o'tiramiz. Ana shunaqa o'tirishlar ko'p bo'lsin. Hamma vaqt sog' salomat bo'laylik, mehr oqibatli bo'laylik. Bundan keyin ishimizga baror berib, faqat yaxshi kunlarga o'tiramiz. Allohu akbar. Salom, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, samonlar. Uzoqdan mehmonlar kelgan. Navoiy. Hey. 10 kiloni yeyolmaysanlar. Yeysiz, yaxshi. Yarim kilo yo'qmaysan. 4 kishiga 1 kilo. Yarım kilo olaydı mı buradan biz? Haydi mayli. Ketadi ama to'g'ri. La caseta geldi. La caseta. Qaysidan to'g'ri? Yamaga shikiladi. To'g'ri. Surak. Tabakadan chiqqan. Tabakadan chiqqan. İzladarim ham chiqqan. Mahsuma, yaxshimisan? Avvaling Zumrad, yaxshimisan jiyan? Avvaling yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Yo'q, qarab so'rashaman bu bilan. Yaxshi yuribsanmi? Avvaling yaxshimi? Ana buni to'nimadim men lekin kim? To'lmaysiz mana. Buni eng erkak kelini. Gulboy nima? Meros. Gulboy nima? Qayang to'nisam dedi Faqir aka. Meni postlarni shaharga kelin bo'lmasdan ilay bilaylik. Men seni sizni xotiningizni men aytdim. Meroslarni to'lmaydi. Qanaqa qanaqa? Assalom deng. Yaxshimi? Kifoyning ukasi bu. Madiyorni ukasi. To'niyman, to'g'im. O'ktamning ukasi. Daryo o'xshatdim o'shalagaman. Ketmaganda to'niylar. Demak, Gulboyni xotini. O'zi telefonga aytib o'tiramiz. Gulboyni yo'q, Islom dedi. O'sha qaysi o'ylangan, ha? Islom. O'zi Telegramga to'g'ri aytib o'tiribsiz, bera xato aytdi. Ha. Ko'rsatib o'tirganlar. Kifoy 64-yil apasi. Mendan bir yosh katta u. Farmonlar bilan barobar.
Xudoga shukr. Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Qani jiyan ham olib keldingmi? Uyga ham kutish kerakda. Sizni o'g'ilchangiz Rossiyaga xolajon deb barakati ubash qilgan. Ya muhda yo'q lekin birontasi. To'g'o shu kerak ko'rsa bo'yna suyab tursa joy. Uni otasi ham shunayda, to'yircha chatoq вообще u. Yomon avlod desa to'yircha. Ular Yevropaga endi. Bor maskara qilasiz. Ba'dilar Yevropaga. Mana ham ketolmaychilarni qo'shgan nasib bo'lsa. Getirib qo'ydim hammasini. Avvali yarmisi bu. Qattiq yumshashlikmi? O maqsuma ol, gap berma ko'pay. Yaramas. Pensiyangiz 1-2 milliondan ziyod. 1 million 100 ta. Qanaqa? 70 o'sha dala shaqira bo'ladi. Tushyapmi? To'g'ri yo'q qo'ydingmi? Qaranglar nimaga.
Yomon tuzalmas kasalliklardan Allohim o'zing panoh. Bu ham mulla bo'ldi bu chalpak. Xudoyim, Parvardigorim, qarzdorlarning qarziga najot ber Allohim. Mushkullarimizni oson qil. Parvardigorim, uzoq yurtda yurgan qarindosh urug'larimizni, barcha musulmon musofirlarimizni o'z panohingda asra. Qatoriga ana shu akam bilan yangam eng yomon chalchiqqa botgan kunimga shunlar kulimdan tortib chiqotdi Allohim. Xudoy mehribonim, sizlar menga kulimdan tortdi, sizlar Xudo tortsin, Xudo qarasin sizlarga ilohim. Amin. Nima niyatda uzoqqa borayotgan bo'lsangiz safarga, Xudoy mehribonim qabul qilsa ilohim. Nima o'rda havas qilayotgan bo'lsangiz o'sha o'rda havaslarga erishinglar Allohim. Qo'l ko'tarayotganlarning hammasini Xudoy mehribonim xonadoniga tinchlik, xotirjamlik, xayr barokat, keng hikmat davlat ato et Allohim. O'rtacha boylik ato et, ko'ngil xotirjamligini ato et. Amin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar bi rahmatika. Amin. Allohu akbar. Ilohim, amin. Yamoqlar orqada qolgan ro'z bizim. Xudoyim ana shunday o'tirishlarni qo'labatchilar bilan, jigarlar bilan ana o'tirishlarni bundan ham ziyodasini ko'raylik. Har zamon shunday o'tirishlarni qilaylik. Ana yulduzni tushiga qo'lam kiribdilar, xursand bo'lib ochqolabdilar. Qo'lam xursand bo'ldilar, xolajonim yaxshi ko'raydik, biz shunday yaxshi ko'raydik. Bir donagina xolam o'ktam shunday teshaman uraman degan xolam bordilar. Xolajonimning ruhlari tinch bo'lsin ilohim, shod bo'lsin, onam bilan ikkovlar xursand bo'lsin ilohim. Bizlarni birlashdik, bundan keyin har doim mana shunday birlashib o'tirishlik nasib qilsin. Allohu akbar. Xolam namozlarimga 5 vaqt namoz bo'lsa, men bir vaqtiga netalabon dotgara endi. U minnat yo'q bo'yna, prosta aytayman, hamma vaqt bularni o'tma-o't bu. Mizon bo'mi Sharifa, muqsid qizlari xolam abba, onam Halima bibi, Umid tog'am, Xudoyberdi tog'am, Egamberdi tog'am, bular yod bo'lib ketgan bular. Hamid bo'g'im Matlabim, Otamid bo'g'im, onam Halima bibi ana bir boshdan ketadi, o'tma-o't. Mizon bo'g'im Sharifa, muqsid qizlari xolam abba, onam Halima bibi. Mana verin. Men buna qilardim bu mehmon. Mehmon kimsona? Mehmon. Ben choyini deb Ha, bo'ldimi? Balo yaganda bular. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Tek onu ichkariga kiradi. Ha, yo'l faqat nima? Ko'zgusi va qamaloga jumayonaga qaratilganmi? Amon bo'linglar hammadan. O'tiramiz aka-ukalar, qaymi? Qaymayli. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar mana. Davay sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, davay. Hammalaringizga rahmat, baraka topinglar. Tashkiliy ishlar uchun. Davay sog' bo'linglar. Davay. Amon bo'linglar. Bizani mashina kelolmi? Keldi. Keyin qo'yaqma. Endi qo'yaqma, kech. Boş bildiğim boşu. Yazor boşaltılıklas. Ha, voyenni. Götke. Voyenni. Götke de ustiga radiostansiya. Quduqsuvga chayqab o'zim ochib. 180 million mu qancha turadi radiostansiya? Armiyada endi. Shunday moshin yon bosh boksurga qayrildi-yu. Chapa bo'ldi. Olimga bir voyenni uchirishni yangi tugatib kelgan leytenantcha. U tomonga qarab chap. Moshin no asfaltni qirdi-yu, kasetalar qilingan. Nimani oldiga? 20 talik kanistrlar to'la benzin. Bak no ikki tomoniga ham bak bor-ku, 66 tonni. Voyennilarga. Ha. Shunday tegib Tuyaqsantadan. bir balo qilib uni to'sib olib chiqdim. Bu alav yo'g'ini. Minsk Moskva avtotrassa, bilasanmi? Minsk Moskva. Yon ketdi o'sha moshin. Keyin bizni nima qildi?
Gördüm ama Şahane öyle indi. olmasa. Hayrat içmegen ekanimiz. Nima yo'q, pasilkaga borganda yalg'ondan aytamizki, kamallar bilan shu O'zbekiston vinosidan so'rabdi, pasilkani ichiga yuboringlar deb mayizlarni ichiga yuborganlar. 07lik nimalardan, vinolardan. Hayrat içmegen ekan. Ular ham moshinning ichiga edi. Millab yonib ketdi, balonlar yonadi, birdan buan qilib qap-qora zamburug'dek. Portlaydi ulan. İki tamam numaralı yol. Gidiyor ya fakat. Sırada uçak gidiyor. Bir yere bu zamanda. Kim boğazı yaşlas? Homid devam. Dinle bozdu bunu anne. Üstünden lo. Uşan ne mısın? Shuni o'ylab desa, Başarapan boğazı. Ha, başarım. Başarı bir. Başör bir yarışmaydı mı? İşleyen akalamı paylaşırım. Odamı maslayacak. İşlemaydı. İşlemaydı. Bu maktab yaşmaydi. Sonra onam uyku ko'rganlar bejiz yo'q ekanlar. Uyqularga kuyib bacham o'libdi deb shu yig'laylar. Yig'laylar endi. Armiyaga akam 2 yil ko'rmaylar. To'rtta xat kelgan kishi onam ularlar. Hatto qarab biroviga bitta xat Qo'shilib o'tiradilar. qilolmaymiz. Qiladi zaga qiladi. Sana okul. Tuatakan. Biraz daha doğru şeytan koştu. berib o'tgandik. Yomon suhbat ketgan, Gelinler. Umurda tez ki aktam odam koyup gelesan. Ete ketaman et taraf. Davlatni olib ketaman. Ete davlatni olib ketaman. Sana uygan bana pişiradi mi? Tepsi, kanat, şekli. Nada. Ma faqat hikmat. Dada bunu bilmez. Kanat şöylesi. Hiç akşama 4 kilo şaşlık olup tutmaga. Tepsi, kullan şu. Tavuk şaşlık kılıp o'sha 4 kilo aytdim ma nimaga kechadi bizni kelmagan. 4 kilo tepsini. Kimni kelin qilyapti? Tavuk shashlik. Turishga boribdimi? Mana mosh qozonoq. Nimadir yo'qmagan. Yana bugunisi bitta. Yo'q, shunami? Yo'q, shuni. Unga kelib skor qo'mish qolib ketdi.